Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Kecha hamma ko'rdi. Biz xohlagan narsa bo'lmadi. Biz plan qilib, bunaqa qilamiz, unaqa qilamiz degandik. Allohning rejasini oldida biz rejalarimiz hech narsa emas. Hammasi yaxshilikka. Alloh bundan keyin nima bo'lishini biladi. O'shaning uchun bizga xohlamaydi, sinovga soladi yaxshi ko'rgan bandasini. Bu yutqizuq emas, chunki yutib turgan, urib turgan joyimizda просто tegib ketib qoldi, xolos, удар mana shu yetimga. Mana shu удар mani yiqitib yubordi. Yiqilgan paytimda oyog'imga yuk tushib, oyog'imni ham sindirib yubordi. Mana. Man yurakdan xohlagandim. Hatto ko'zlarimdan yosh chiqib so'ragandim Xudoyimdan. Keyin uydagilar ham telefon qilib aytishgandi. Yutsang, keyin hali 2000 dollar bonus bersa, inshaalloh o'sha bonusga bizni ro'za Ramazonda dadanglar bilan mani umraga jo'natib yuborasan deyishgandi. Xudo xohlasa, nokaut qilib yutsam, 2000 dollarni, Xudo xohlasa, uydagilarni umraga jo'nataman deb judayam xohlagandim. Nasib. Alloh bizga, peshonamizga shu narsani solibdi. Biz hech qachon Alloh bizga nimaki ko'rsa, alhamdulillah deymiz. Bizda qaytish yo'q, inshaalloh. Yana ham kuchli bo'lib qaytamiz. Doktorlar, Xudo xohlasa, bugun javob berishdi, uyga kelib oldim. Xudo xohlasa, лечения larni olib, yana ham kuchli bo'lib, Xudo xohlasa, ibodatlarni yana ham kuchaytirib qaytamiz. Hammaga kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Sizlarni, Xudo xohlasa, judayam xursand qilaman. Bilaman, mandan judayam ko'p narsani xohlaysizlar. Yutishimni, sizlarni xursand qilishimni duo qilib, поддержка qilib turinglar, inshaalloh. Kimnidir xafa qilgan bo'lsam, ming bor uzr. Hammadan uzr so'rayman. Sog' bo'linglar.